Deixa eu tomar de pé. Isso é o que eu queria fazer, o mercado é acostumado a trabalhar com essa aí, mas com a não E tem. eu estou aqui. Assalamu Assalamu alaikum. Sharo Rahmir diz, quem é essa dalana? Rahmat, pois deixar de chamar de lá. Mă gândesc că tot să ce mai acolo, a pe de ce nu ajor e și doar că nu stres, poți că nu poți să faci două zmeche. Nu o să mă la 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 și te spun, mi-e că sunt pas două zmeche. Eu sunt adus la ta. Ai gândit arată. Vacanțe, mă gândesc. Ca să mă gândesc, eu am făcut mai zmeche, mă gândesc. Îmi doresc vreo cine ce particulare, mă gândesc la ta. A pe te poți să faci două zmeche, două zmeche. Și te gândesc că faci zmeche, tot Inovação de mandar mais três bolinhas. Se der gente para ter todos na fase, vou dizer que ele se prende com o que você quer. Vou sentar na fase. E pede muito mais igual na fase, não usando. Outro que eu vou dizer, a primeira lei que eu vou dizer, porque na fase, vou fazer no olhar na outra. A que tem um bom junto mais que é que tem uma fase não para curta, porque tem que se ver o que não volta na fase, não usando. Torna a fase. Adică din nou sunt tip fost care e tare valut. O normal de echitasă, atunci mă dat. Bogea echitasă, pot să mama pierși. Stai, mă dat, bogea e măcar nouă zonă, dar mă dat, dar cu se. Reci, mă zonă, dar câte de voci mi-a fost, voci mi-a fost nouă zonă, deci o curăță. Trate și acolo. Bene, insomma, ma sono tutto in piedi. Vuoi che non ci sia tutto in piedi? Sorry. Ma sono tutto Salve, sono Rino, sono un ingegnere civile, sono ingegnere civile, bo'yicha gapiradigan bo'lsak, innovatsiya faoliyatini va bundagi munosabatlarni to'g'ri tashkil etish bo'yicha qonunni qabul qilingan, shular bilan tanishib chiqqan. Ya'ni bunda 39 moddani o'z ichiga olarkan, asosiy mazmuni shu innovatsiya faoliyati bilan bog'liq bo'ladigan munosabatlarni qonun ostida nazorat qilish. E quem é universidade do Rio de Janeiro, estamos fazendo um salão de milhão de atos de vida, as obras da Roya, as obras da Roya, as obras da Roya, Menisi o'z o'rnida sizga qo'shimcha. Mana siz hozir o'zi kiritayotgan boshqarmangiz именно aktlarni joriy etish, yaqinlashtirish kerakda shu. Innovatsion ekotizim bo'yicha, innovatsion infratuzilma ekotizim bo'yicha shikoyat kechmasa agentligida shunaqa yaqinlashtirishga platformalar bormi? Shunaqa xabaringiz bormi? Masalan, misol uchun birontasi aytib ko'ring rahmat. Chunki shu sohada ishlayapsiz. Hozir men o'zi ishlayotgan soham Artel Electronics Manufacturing bog'onasida ishlayman. Ishlab chiqarish ularni asosiy bizniki bizdagi sohamiz raqamlashtirish bo'yicha bir raqamlashtirish bo'yicha SAP sistemasi misol uchun joriy qilingan bizlar yo'q sog' bo'lib turishni innovatsiya ikki tizim bo'yicha innovatsiya bo'yicha bir platforma bormikan chunki shu sohada ishlaysiz bizlarni sohada yo'q degan umuman respublika respublika bo'yicha unda siz mana ko'proq davlat tashkilotida ishlamagan ekansiz shaxsiy ko'rinishga ekansiz asosan sizni nimaga qaror qildingiz aynan davlat muassasasida tashkilotda ishlashga davlat korxonasida ishlashni asosiy maqsadim shu kelajakdagi g'oyalarni paketlarni rivojlantirish bo'yicha misol uchun
raqamlashtirishimiz orqali bo'lsa, masofadan turib shu jamiyatda yashayotgan personalligi, yengilligi tug'dirish, analog tizimlarni raqamlashtirish misol uchun shu qulayliklar yaratishga asosan. Mana bu soha asosiy texnik bo'lganligi uchun hozir sizlarga boshqacha ko'rinayotgan bo'lishi mumkin. Hozir aytganingizni analogni raqamlashtirish yoki bo'lmasam qanaqadir yana tizimlarni joriy qilish uchun davlat tashkilotida ishlash shart emas-ku. Bemor dasturchi bo'lib ham qilsa bo'ladi bunaqa narsalarni. Xuddi shu masala bo'yicha vazir o'rinbosari kelgandikda universitetimizga qatorda yig'ilish bo'lganda shu fikrni bildirgan edim. Bizani universitetimiz 2000-yildan 2005-yilgacha hokalarimiz o'tirgan vaqtga nazar soladigan bo'lsak, u payt hardwareiga ko'proq e'tibor berilgan, ya'ni oddiy misol atyorkani berib bitta qurilmaga xizmat ko'rsatish misol qilib oladigan bo'lsak, o'sha paytda bitirib chiqqan talabalar samostoyatelni bitta qurilmani ochib o'rganishga kuchi yetgan. Lekin hozirgi kunga kelib hamma shu softwarega nima bo'ladi urg'u berganligi uchun hardware bir chekkada qolib ketyapti. Shuning uchun mana asosiy maqsadim hardwareni mukammal shakllantirib, soft yozadigan odam bo'lsa, softni shu xalq bilan samimiyatni ishlatish. Lig uchun hardwareni men o'zimni ko'proq aloqalarim deydi. Mutaxassisligim ko'proq hardwareda. Ya'ni hozir yana shu savolni o'zim masalan aniqlashtirdim dedi, hozir berilgan savolni. Motivatsiyani hozir men agar ilova bo'la olmadim. Nima sizni shu undaliki xususiy sektordan davlat sektoriga o'tishga? Xususiy sektorda yaxshi emasmi? Erkinlik bor. Ham chiroyli ham yaxshi bo'lsa kerak. U taraflarda muammo yo'q. Endi ba'zi ilm darajasi tarafdan qaraydigan bo'lsak, menimcha xususiy sektordan shu davlat tashkilotidan ancha rivojlangan. Chunki o'zim ham частный universitetda o'qimaganman, davlat universitetida o'qiganman. Demak, bilim tajribangizni oshirmoqchisiz. Shu bo'lmasa, shaxsiy o'sish nuqtai nazaridan. Nimaga aynan innovatsion rivojlanish agentligi tomonidan e'lon qilingan vakant o'rinligi hujjat topshirdingiz yo boshqa birontasiga topshirib ko'rdingizmi? Yo'q, faqat shu yerga topshirdim. Mana bu raqamlashtirish bo'yicha o'zim ko'rmoqchiman deb aytganingiz shu aytamanda, bu davlat mamlakat uchun raqamlashtirishni joriy qilaman deydigan bo'lsa, menimcha raqamli texnologiya vazirligidagi e'lon qilinadigan lavozimlarni ko'rgan ma'qulroq bo'lardi. Nimaga aynan innovatsion rivojlanish agentligi? Mana bundan oldin ham yuqorida berilgan savollar ham hammasi shu bilan bog'liqdi. Hozir innovatsion faoliyat sohasida tushuncha bo'lgandan keyin uni raqamlashtirsa bo'ladi. Tushuncha bo'lmasdan turib raqamlashtirish qanaqa bo'ladi? Qiynalmaysizmi? Kim bilgan yoki bo'lmasam bizani qiynalmaysizmi? Manimcha hatto korxonada o'sha ispitatni so'roq deydiku, shunaqa narsa bo'lsa kerak, agar nasibam shunday bo'lsa, shu period mobaynida harakat qilaman, kerakli narsalarni o'rganib chiqishga. A, ispitatsiyani so'roqni siz qanaqa ko'rasiz? Uni o'rganishmi, sizni o'zingizni xodimni o'rganishimi yoki bo'lmasam ish beruvchi xodimini o'rganishini tushunasizmi? Qaysi biri? Ispitatsiyani so'roq deganda. Sohamga yaqinroq, men o'zim bilan suhbat qilganman, korxonamda ishchilarni ishga olayotganda, agar shu soha bo'yicha ozgina bo'lsa ham tushunchasi bo'lsa, shu bizni guruhimiz tomonidan yordam beramiz shu kelgan odamga, ishchiga. Keyin shu rahbarimiz tomonidan belgilab qo'yilgan срок bor, period, shu mobaynida qo'yilgan zadachani to'g'ri bajarib yetkazsa, keyin keyingi etapga o'tiladi. Shunaqa ishlangan bizni korxonamizni demoqchiman. To'g'ri, bu bunaqa narsasini sizni o'zingizni fikringiz qanaqa? Ispitatsiyani срок deganda u nima tushuniladi? U yangi xodim kelib u tashkilotni ish jarayonini o'rganishimi yoki bo'lmasam ish beruvchi har xil topshiriqlarni berib sinab xodimni o'rganish uchun beriladigan vaqtmi?
qaysi biri? Ishchi ish beruvchilar bo'lsa kerak. Ish beruvchi shu o'z nomi bilan испытательный срок deb aytiladi. Ish Hop, endi har beruvchi xil topshiriqlarni berib sinab ko'riladi. Endi u topshiriqlar innovatsion rivojlanish agentligi bo'lgandan keyin ozmani yuqorida berilgan savollardan kelib chiqadigan bo'lsak, innovatsion faoliyatga doir bo'lgan jarayonlarni raqamlashtirish bilan bog'liq topshiriqlar beriladi. To'g'rimi? To'g'ri. Xo'p, endi u topshiriqlarni bajara olmay qolsangiz qanaqa bo'ladi? Vakansiyaga topshirishdan oldin talab qilingan talabni o'qib chiqdim. Evet. Birinchi o'rinda shu kompyuter savodxonligini bilish kerak. Ko'plar kompyuter savodxonligini shu achchiq kompyuter yoqib o'chirishni tushunadi. U yerda MS, Microsoft Office, Access, keyin Illustrator, Photoshop, Corel Draw programmalarini bilish kerak. Keyin dasturlash tillarini berilgan imkoniyati to'g'risida tushunchasi bo'lishi kerak deb yozilibdi. Keyin o'sha voy so'raganlarda 610 qaror to'g'risida umumiy mazmunini bilsin degan talab qo'yilgan. Shularni o'qib chiqdim man, o'shaning uchun keldim. Yo, u avvalambor deganingiz yaxshi bo'ldi. Xush kelibsiz, siz bilan suhbatlashganimiz ham juda ham foydali bo'lib turibdi. Hozir har bir bergan javobingiz bo'yicha ham. Chunki xususiy sektor vakilini davlat sektorida ishlashga qaror qabul qilinishi ham bu juda katta shijoat desa ham bo'ladi. Ishini yaxshi yomon emas. Endi shu o'zimni davlat korxonasida nimasam bo'ladi. Malakam oshirmoqchiman, to'g'ri. Marhamat, savollaringiz. Men sal to'ldirib qo'ydim, siz savolingizni qo'ysangiz. ilmiy faoliyat bo'yicha tushunchangiz bormi? Ilmiy faoliyat, innovatsion faoliyat. Bular chunki boshqarma asosiy faoliyati shu sohalarni raqamlashtirishdan bor. Madad tushunasiz, ilmiy faoliyat degani innovatsion faoliyat. Innovatsion faoliyat deganda o'zi innovatsiya degan so'zga ta'rif berib ketsam bo'ladimi? Innovatsiya degan so'z ta'rif mana beravering, nima qiladi-yu, o'zi faoliyat qanday tushunasiz? Qisqacha qilib aytaman, shu qog'ozga yoziladigan, ruchka ishlatiladigan narsani avtomatlashtirish, elektronlashtirish. Innovatsion so'z bo'ladi, innovatsion faoliyat. Bu faoliyat kichik kiradi, uchun qilinayotgan ishlar. Misol o'zim magistrli ishimda shunaqa qurilma yasaganman, shu aqlli ishlar. Masofadan turib dejurlik qilgan qurilmalarni o'chirib yoqirish, qolib ketgan qurilmalarni o'chirish, keyin bir yil davomida dejurlik qilgan qurilmalar bevelesga ishlagan holatda necha kilovatt tok yo'qotganliklari ustida ishlaganman. Shu kuchim yetgancha harakat qilganman. Keyin o'sha tashkil sektorga yetganlarda innovatsiya so'zini to'g'ri tarjimasi bilasizmi? Innovatsiya yoki innovatsiya? Innovatsiya so'zini tarjimasi to'g'risida qiziq ko'rmadim, lekin ma'nosini aytib bera olaman. Yo, prosto o'rganib, siz aytgan ma'nosi bilan o'zi ta'rifi to'g'ri kelmayapti, shunga xabar qildim. Agar milliy faoliyat bilan qiziqqanmisiz, nima muvaffaqiyatlar shu o'zi endi bir mana shu oy oxirida vakansiyaga topshirdim. Kunni ichida kuchim yetgancha o'rganib chiqdim. Mana o'rganish shu. Shu qonunlar to'g'risida o'qishni ma'lumotlarni o'rganib chiqdim. Keyin shu boshqarmani aketani joriy qilish va yaqinlashtirish to'g'risida yana ham o'qib chiqdim. Shu universitetda ham o'qiganmiz o'zi. Boshqarmani funksional obyektlarni o'qidim deyapsiz. Nima funksional obyektlar bor ekan? Funksional obyektlar. Bilasizmizlar, saytimizga kirib ko'rdim. Yo, hali kirib ko'rmadim, to'g'risi. Biror bir tashkilotga o'rganmoqchi bo'lsa, birinchi shu rasmiy saytidan o'rganish manimcha to'g'ri bo'ladimi? Qonunlar davom. To'g'ri bo'ladi. Nima savol? Raqamat bormi endi savol? Normativ huquq hujjati degan. Normativ huquq hujjatini o'zim gap aylantirmoqchimizmi? Bilmaymiz. O'zim haqimlarni to'ldirib ketsam mayli. Universitet o'qiyotganimda shu Huawei'dan taklif tushgan edi. Bu ham shaxsiy sektorga. Ularga ham shu BC'dagi borganimda aytdim. Ularga asosan qurilmalarni
kafe qilish, sotlarni to'g'irlash, monitoring qilish bo'yicha mutaxassis kerakligiga e'tibor berdim. Men qurilmani faqat soft deb emas, ya'ni o'sha qaysi biri uzoq umr xizmat ko'rsatadi, qaysi biri shu qo'yilgan garantiya bo'lsa bo'yicha ishlaydi. Bundan tashqari unga texnik xizmat ko'rsatish, tuzatish, detallarini almashtirish, qaysi namuna nimalarga javob berish kerakligi ham qo'limdan keladi degan gaplarni aytib o'tib ketgan edim. Nima aytmoqchiman o'zim degan. Qurilmalarni ham tushunaman. Tushunaman. Tuzata olmayman, unga servis xizmatini ko'rsata olmayman. Yaxshi, tushunarli. Agar shu korxonada agar ishlasam bu yerda o'tganimda yana ilmiy ko'nikmalarni to'ldirishga harakat qilaman. Ma'qul. Rahmat. Farog'at. Yolg'iz nomi qo'yilsin. Madde komissiya a'zolari ikkinchi nomzod Bozorov Dilshod taklif qilamiz. Boshda berib ko'ramiz, boshda berasiz. Nima yetakladi aynan innovatsion rivojlanish agentligini hozirdan moment qarasam raqamlashtirish ekan maqsadda topshir maqsadim ishlash mana bunday quruq xudoyga oshirgan tushunib topshirdiz ishlamoqchiman mana xizmatim tegdi innovatsiya rivojlanish agentligi faoliyati bilan tanishdizmi shu kungacha sal tanishdim aslida tizimni ichida qonunda yozib qo'ygan ekan 630 son qonunda 2020-2024 yillardaoshabilan tanishdim unda asosan o'sha innovatsion vazirlikda o'sha vakolatli organ tayinlangani hamda shu innovatsion vazirlik o'sha qonunga asosan shu vazirlik strategiyalarini ishlab chiqishi hamda shu normativ hujjatlarini ishlab chiqishi hamda shu faoliyatlarni yuritib mahalliy va hamda davlat hokimiyati organlari bilan hamkorlikda ishlash harakatlari ekanligini tanishib chiqdi. Ilmiy faoliyat bilan tanishmisiz? Ilmiy innovatsion faoliyat bilan. Ilmiy ishlar, qilinishlari bilan. Qanday ilmiy ishlarni bilasiz? Qanday turlarni bilasiz ilmiy ishlarni? Innovatsion faoliyat qanaqa turlarini bilasiz? Endi hozir ilmiy ishga topshirganman o'zim. Harakatdaman lekin tanishchilik yo'q degan nimaga topshirgan bo'yicha ishga topshirganman hozir mana jarayonda ketyapti mustaqil tadqiqotchilikka kimyo texnologiyalar universiteti bor ekanu yunjimi o'shani topshirganman hali mana javobi chiqqani mustaqil tadqiqotchilik universitet nomi nima dedingiz texnologiyalar universiteti deb yozilgan kimyo oliy biznes maktabda o'qiganimiz uchun magistraturada ustozim shu yoqqa yo'naltirishdan o'zim asosan 20 yildan oshiqroq og'liq sohasida faoliyat yuritib kelyapman hozir dam bilan ishlasam savol ilm fan innovatsiya ilm fan bilan innovatsiya o'rtasidagi farq innovatsiya endi ikkalasi farq ilm bo'lmagan joyda innovatsiya bo'lmaydi ilmi bo'lgan odam keyin innovatsiya o'sha innovatsiya bu bir yangilik bir qanaqadir yaratish bu bilimi bo'lmagan odam
raqamlashtirish, aksincha joriy chiqarish bo'yicha qanaqadir yutuqlarga erishganmisiz yoki bir tizim biz yozganmisiz veb saytni ishlay bo'yicha ishlaganmisiz? Veb saytlar bilan? Veb saytlar bilan platforma yaratganmisiz birorta raqamlashtirish bo'yicha nimadir qilmoqchimiz? Texnik topshiriqlar, texnik yo'riqnomalar yaratganmisiz o'sha birorta loyihani amalga oshirish? Dastur yaratishni bilmayman, kompyuterda 100% ishlab bizga, chunki o'sha aloqa inspeksiyasida ishlaganda asosan endi mobilni, televideniya hamda pochta aloqasini yo'naltirishni biz kurirlik qilardik, nazoratdan qilardik, ham tekshirardik, ham siz aytgandek tizimlarni axborot xavfsizligi spetsialistlarini ishlash darajasini misol uchun dasturiy nimalarni yaratish tuzilmasini tushunaman. O'sha bo'yicha shakolatlarni ishlab o'rganadi. Hamma tashkilotlarga sizga siz bu bosh mutaxassis lavozimini topshirgansiz-da. Bosh mutaxassislik lavozimiga o'zini qanaqadir talablar bor. Etap-etap boradi. Birinchi toifa yetakchi bosh mutaxassis, sekin-sekin qanaqa talablar bor. Bizani asosan endi aynan boshqarmani siz hujjat topshirgan boshqarma faoliyat bo'yicha aytadigan bo'lsak, ilm fan innovatsiya sohasini raqamlashtirish shug'ullanadi. Raqamlashtirish degani u sohani birinchidan u sohani juda ham aniq bilish kerak. Masalan, nimani raqamlashtirgan sohangiz aniq ichidan eta olishingiz kerak. Jammasi o'rgangan bo'lishingiz kerak. Hozir biz so'rayapmiz, o'sha sohani ham javob berolmaymiz. Ikkinchidan, u sohani o'rganganingizdan keyin siz u narsani loyihalashtirishingiz kerak. Birinchi konsepsiyasini yozib chiqadi. Keyin texnik yo'riqnomalari. Keyin o'zini paytaxt e'lonlari bor, davlat qonunchilik qarorlari, hujjatlar talablari bor, etaplari bor. Biz bosh mutaxassislikka ishga olganimizdan keyin bu yerda o'rganishga emas, bu yerga jangga kirishish kerakda. Shunga hozir siz nima mana shu aytib o'tganimdek navikalarni bor, bizga bera olasiz bosh mutaxassis o'rganingizda. Mana shu bizani hozir bilmaydim nima ish qilishimizni qisqacha tarixini aytib o'tdim sizga. Hozir uni aytsam cho'zib ketadi. Shu jarayonda siz qanaqa fishkalaringiz bor, mana shuni zo'r qilamiz. Texnik zadaniyani man texnik topshiriqni man zo'r yozaman, standart bo'yicha yozaman. Konsept yozganman yoki qanaqa loyihani amalga oshirganman deb bizani siz tanlash uchun bitta narsani bizga anaqa bering, siz nima deydi? Loyihani misol uchun bergan topshiriqda aynan nimani raqamlashtiriladi yoki qanday qilib raqamlashtirish holati o'rganiladi va berilayotgan topshiriqda o'sha jarayon ko'rsatib o'tiladi, o'shanga asosan baribir ishlab chiqiladi. Buni o'sha buyruqda misol uchun ana bu narsani qil, ana bu narsani qil degandan keyin уже qayerdan qilinishini o'rganib chiqish основаниясы bo'ladi deb qismimiz o'shanga asosan baribir keyin qayerda nimanidir raqamlashtiriladi o'shani xulosa o'zimiz o'rganamiz, uni ko'rmasdan turib qila olmaydi. Hujjatda ko'rib turib misol uchun uni ham normativni dokumenti bo'ladi, normativni dokumenti bo'lmasa yo'q, qarang hujjatni yozsam to'g'ri o'rganib qiladi. Masalan agar bizaga zadacha qo'yib, masalan man hozir nima deydi meditsina sohasiga kirib bo'lsam ham misol o'rganaman, zadacha bo'lsa o'rganaman deyman-da, lekin operatsiyaga kiritaverganda sizga o'rganishga vaqti yo'q. Operatsiya aytolmaysiz, operatsiya kirgan mavzu shu vaqtda kesib ichidan o'rganamanda ajabda o'rganaman. Endi buni ham bizani sohamiz shunaqa bunaqa kutib turmaydi, butun respublikani o'sha ilm fan innovatsiya raqamlashtirish sohasida kutib turolmaydi. Masalan yoki Timur yoki Dilshod aka yoki palonchi paka o'rganadi deydi, o'rganish uchun misol siz naukaga kirdim deyapsizmi, anaqaga musaqa tadqiqotchilikka, musaqa tadqiqotchilikka kirganingizdan keyin ilmni shug'ullanganingizda o'zi tizim ichida o'rganasiz, qilasiz. Agar o'rganib kelib mamlakatga yetib bizga aytganingizda edi, mana biz doktorantura o'qidim, mana bunda kamchiligi bor ekan, mana shu kamchilikni mana to'g'irlashga taklif beraman, ruxsatnoma qo'sha olaman deganingizda bitta sizga fishkangiz bo'ladi.
Bu aysınlar kaysa Xud şuna təfk işgən anayın, bunun bu olmasın ki, bunu qəsəyə düşündürək, bunu qəsəyə düşündürək. Əgər şuna da sizdə bir uzunlu bir mayı da işgən anayın. Bu bir yüzyıllar işiniz boyunca anıq bir qıla oladigan Sözlüğünüz də ayıp vereyim sizə ki. Mütəxəssis sifat da ayıp yaptı. Yönəliş, kırboradigan, yangi anıq ezmez. Özünüz mütəxəssisliğinizdən. Rakımlaştırış bugünden ki, Sohan'ın şu ekolatı mı? Rakamlaştırıcı örneği. Hop siz bana kimi üniversitede müstakil tatil kodçilike kirdim dediniz. Kaysı tızım orkali ruhatta unuttuz? Ben tızım orkali mi? Uzlarge topşarışta etti. O var uzlarge o var derdim. Çorapa da gibi roku var iken. Kabul karşı uzlardayken. Mesela elektron roku. Hoş da oldu. Uzum sıkartamız dedi. Boya girmez bir kamuk şey. Sıkartamız. Kendi o. Yatlan kafkelerini var derdim. Zaten şu ne oldu yine bir kişiden mi? Önce kişiden oldu. Yoldan patışken. Bize bizimden topşer kolatını düşündük. Bizimden Soçi İnovatçı Mıladırlık'ta kolatını topşeramız diyemizde. Yine uşak uyumun adını yani için ucular gibi oldu. Kaç vardı dediniz? Hakim sizi alıp ben elektron mu topşerim olacaktım. Bunlar da izlemen düşündüm. O zaman ben arası elektron bugün ne kadar? Ya savol gelsek ben şimdi imkon boricha kirsam harakat qilaman chunki mana aloqa inspeksiyasida ham asossiz ketib qoldik. Biz o'qishda bir sagrishini kichib qoldik deb. Ishladim, Alloh qo'shib yaxshi narada yomon ko'rsatkich ko'rganman. Sizga ko'proq aloqaga to'g'riyapti-da akademiyamiz, axbor texnologiyalarimiz aloqa to'g'rimi? Endi biz bizniki oxirgi 5,5 yilda biz aloqa inspeksiyasi 100% hamma narsani ichiga qamrab bo'ladi. Men faqat mobilni pochta axborot xavfsizligi yo'nalishida o'sha o'rganish tekshirishda yurganman. Shuni aytayapman-da, sizga ko'proq aloqaga, marketingga tortyapti. Bizga esa haqiqiy axborot texnologiyalarini yarata oladigan xodim, ya'ni o'sha muammolarga qarab biladigan, misol uchun dastur yarata biladigan demoqchiman. Yashang. Qani olaman, dastur yarata olmaymiz. Shuni bilmoq bo'ladi. Ishlab turgan dasturni bir-biriga integratsiya qilishni bilaman. Yo'q, yaratish kerak-da. Biz yaratishda ishlagan dastur bir-biriga integratsiya qilish deganda qanday dasturlar bir-biriga integratsiya qilib ko'rgan? Qanday texnologiya dastur? Nimani misol uchun ishlatmoqchi? Ana shu ishlatmoqchi bo'lgan narsasiga bir-biriga baribir deb qarasiz, bog'lash deydi-ku. Misol uchun oddiy qilib aytganda mana elektr energiyani qo'yaylik, elektrosetni shotchigini nazarda tutsak, u o'zidan ishlamaydi. Ya'ni sizga ma'lumot berish uchun oldin elektrosetni qaysidir bir dasturga bog'langan turibdi. O'sha aloqa, ya'ni qaysidir bir kompaniyani sim kartasi asosida bu yana aloqaga o'xshaydi. Uzatmaydi demoqchiman. API nima? API. Ha? API yoki API dedimi? IP mi? Ha, IP. IP emas. IP siz boshqa narsa. API, API. Bir xil API deydi, bir xil API deydi, uchta xil. Ayo, bu haqda integratsiya haqida qilganman deb. Shu integratsiya degani bizda boshqachada terminni oti bor demoqchi. Siz hozir aloqangiz bilan qanaqa aloqa kanallarini qo'llashda integratsiya deyapsiz. Endi bundan to'g'ri integratsiya deyish mumkin. Bizda aloqa mavzusi. Agar siz siz aloqa yo'nalishida o'z yo'nalishida haqiqatdan yaxshi mutaxassis ekansiz, lekin biz xohlagan raqamlashtirishda aytdim-ku, chin yurakdan ishlamoqchiman. Mana maqtash emas, yaqinda shu bir oy bo'ldi, suv xo'jaligiga chaqirishdi. Bordim, bu yerda bunday ishga kirmagan bo'lda ishladim. Bir katta o'sha sotda shu hozir suvni sotlamas raqamlashtirishda o'zim nimalarni qamrovim o'rganib raqamlashtirish jarayoniga boshlab berdim. Qizim necha bo'lgan jarayonni qilyapti. Menda qolaman dedi, vakansiya ochilsa dedi o'ylaydi. Ha, bo'ldi. Omadingizni bersin. Normativ huquqiy hujjat degani. Normativ huquqiy hujjat shunday. Normativ hujjat deganda o'sha hujjatda misol uchun birorta qilmoqchi bo'lgan ishda normalari o'sha qilinish kerak bo'lgan holatlar nima asosida ishlanish holatlar normativ hujjatga ruxsatlar. Yani ben hozir innovatsion vazirlikda ham vakolatli organ belgilanayotgan bo'lsa, bir qonun bo'lsa, o'sha qonun ichida uni qiladigan vazifalari yoki qiladigan ishlari nima demoqchi bo'lganlari yoritilib
Hozir o'qishingiz kerak ekan bu safar. Yo'q. Ishtirokiga katta rahmat. Savollarga e'tirozingiz mavjudmi? E'tirozlaringiz yo'q deb aytsa, ayting e'tirozim yo'q. Rahmat. Rahmat, ishtirokingiz uchun sog' bo'ling. Rahmat kelganingiz uchun. Mayli, rahmat sizga ko'p. Birinchi toifada ishlab, keyin yetakchi topshirib, yetakchida ishlagan kim kitobimiz. Assalomu alaykum. Siz hozir Chust tumanidan kelyapsiz-a? Chust tumanidan. Yaxshi keldingizmi? Rahmat, qiynalmaysiz. Siz nima qaror qildingiz Chust tumanidan Toshkent shahriga kelib ishlashga? Sizni nima yetaklab keldi dedi? Hozir Toshkentga o'tib ishlash niyatim bor edi, nimaki baribir o'qish ishida bo'lgan, boshlik ishi boshida ishlash niyatida bo'lgan. Keyin keyin Vodiyga Qashqadaryoga kelgan, endi bu yoqqa qaytish ruxsat bo'lgandan keyin Toshkentdan ish qo'yatdik. Ruxsat qayerda qoldingiz? Ilm fan va innovatsiya shu qonunchilikdan bo'yicha tushuncha bormi va ikkalasi farqli mi? Innovatsiya to'g'risidagi qonun O'zbekiston Respublikasi 670 qonuni bo'lmoqda. Innovatsiya rivojlanish agentligi innovatsiya rivojlanish bo'yicha mas'ul organ hisoblangan. Ilm-fan to'g'risidagi qonun bilan to'liq tanishish joyim yo'q, lekin tushuncha bo'yicha ilm-fan to'g'risidagi qonunda aynan oliy ta'lim yo'liga bog'liq bo'lgan tashkilot tuzilmalari bo'yicha tartib nizomi ko'rsatib o'tilgan. Ilm-fan aynan shu tanini fanlarning qo'yilishi. Endi bizda ta'lim deb turib ko'proq maktab tushuniladi, lekin ta'lim deganda faqat maktab emas, undan tashqari oliy ta'lim, oliy ta'limdan keyingi ta'lim, ta'lim kirishimiz ta'lim sifatida yuritilsa, aynan bir tomonda bog'lasa ham bo'ladi. Institutlarda bunda ta'limdan tashqari o'z ustida ishlash deb hisoblasak bo'ladi. Yoki o'sha loyihalarni amalga oshiriladigan tashkilotlar deb hisoblaydigan bo'ladi. Soha bilan biron bir sohani raqamlashtirish bo'yicha loyihalarga ishtirok etgan bo'lsa, ishtirok etgan bo'lsangiz, qanday anaqa rolda bo'lgansiz? Ish faoliyatimni o'zi ta'limni raqamlashtirishdan boshlaganman. Qanaqa platforma, raqamli platforma bor? Hop, bizda birinchi joriy etilgan platforma kundalik platforma joriy etilgan o'sha davrda, ya'ni maktab dasturidagi barcha jurnallar bekor qilinib, kundalik.com'ni razrabotkasi o'z ishlaganmiz yoki vindret qilganmiz, tatbiq qilganmiz yoki ishlab chiqamiz? Tatbiq etishda ishtirok etganmiz. Demakki, men tumanda ishlaganman. Tuman tadbirida. Yo'q, qarang, tatbiq etish bilan yaratishga ishtirok etish boshqa narsada. Tatbiq etishda ishtirok. Project managerlik bilasizmi? Ha, bilaman. Project managerlik asosiy vazifalari nimadan iborat? Project managerlikda loyihani ishlab chiqilishiga uchun mas'ullarni tayinlash, ularni loyihani deadline'ini, ya'ni bajarish muddatlarini belgilash va o'z vaqtida bajarishni nazorat qilib borish. Loyiha arxitekturasidagi nima uchun?
loyiha arxitekturasi loyiha arxitekturasi deganda loyihaning boshlanish qiymati uni hop loyihalarnisi boshlanish qiymati uni dasturiyanisi ta'minoti va qurilmalar. Bosh so'rov ekan. Integratsion platformalar, integratsion platformalar degan nima qilamiz? Hop, integratsiyalashgan platforma. Misol keltirib bering. Qanday bizda bor shunaqa o'zimizda ko'p foydalanadigan. Hop, integratsiyalashgan platforma bir nechta platformalarni yagona tizimga birlashtirilgan, ya'ni yagona serverga integratsiya qilingan tizim hisoblanadi. Bundan eng katta tizim bizdagi hozir yagona davlat xizmatlari interaktiv portal deb ko'rsatsak bo'ladi. Bular barcha davlat xizmatlari aynan shu my.gov.uz platformasiga integratsiya qilingan. Xo'p, shu integratsiya texnologiyalarini bilasizmi? Biroz foydalanib ko'rganmisiz? Yo'q, hali. Yoki nazariyangiz bormi? Nazariya bor. Biron bir nazariyani tushuntirib bering, biroz masalan, o'sha MyGo bilan masalan innovatsion o'sha agentlik tizimi o'rtasidagi farqlarga. Xo'p, bunda integratsiyalashgan tizimga ko'proq muzokaralagan bo'lsam, endi bunda oddiy may mehnat bilan may ichki ishlar tizimini integratsiya tushuntirib berishim mumkin kengroq foydalangan ma'noda. Ya'ni yagona milliy mehnat tizimida yagona tizim ishlab chiqilgan mehnat daftarchalari yuritilishi va buni eng asosiy integratsiyasi ichki ishlar bazasiga integratsiya qilingan, ya'ni xodimning shaxsiy ma'lumotlari. Yo'q, tushunarsiz. Ba'zi tushunchalar aytyapsiz, vaqtingizni olmaylik. Prosa sizga zadacha qo'yildi. A platforma bilan B platforma integratsiya qilish. Mayli, integratsiya tushunmasangiz, uni qanday ketma-ketlikda amalga oshirish bilasizmi masalan? Qanday hujjatlar qilinadi? U hujjat bo'lgandan keyin qanday texnologiyalar foydalanishimiz mumkin? Va bunga qanaqa mutaxassislar kerak? Men project menejerligini bilaman dedim, to'g'rimi? Siz project menejersiz. Mana shu A nimadir shu case qo'yildi. Shu zadacha qo'yildi, shu zadacha bajarish kerak. Project menejersiz bo'ldi. Siz nima qilgan bo'lardingiz va buni bajarish uchun sizga qanaqa mutaxassislar kerak bo'ladi? Va muddatlarni qanday aniqlaysiz? Birinchi o'rinda qonun loyihalashtirilgan holat, qonuniy loyihalashtirilgan holatda tashkilotlar bilan kelishuv amalga oshirish kerak. Ya'ni ana integratsiya qilinadigan tizimlar bilan qonun hujjatlari keltirilib, kelishuv amalga oshiriladi. Bundan keyin aynan shu barcha ikkala tizimni tizim administratorlari mutaxassislar kerak bo'ladi, mutaxassis sifatida. Undan tashqari bizga qo'shimcha loyihani ishlab chiqish uchun dasturchilarga murojaat qilishimiz kerak bo'ladi. Har bir ilm fanni raqamlashtirish yoki ilm fanda qaysidir bir sohalarni AKT orqali ilmiy jamiyatga foyda keltirishda bir yo'lini yoki sizni shunaqa bir tashabbus yoki shuni qila olaman deb mana shu kelgunicha hozirgi vaqtgacha o'yladingizmi shuni qila olishingizni? Hop, endi ilm fanni kengroq yo'q desangiz bo'ldi. Hali o'ylab ko'rganim yo'q. Mana bosh mutaxassis topdingiz, yetakchiyamiz bosh mutaxassisligi i butun respublikani ilm fan innovatsiya sohasini raqamlashtirish uchun bir tashkilotni raqamlashtirib boshqarmasiga bosh mutaxassisga topshiryapsiz. Ko'ryapsiz, abiyamiz. I shu mutaxassislik sizni tanlashingiz uchun o'zida bir uchta xizmatni aytib bering, qanima raqamlashtirish markazidan qo'shaman shu komandaga. Komanda uncha katta emas. Kichkina komanda bu respublika raqamlashtiruvchi mavzu. Komandada bitta kuchli bo'lsa ham kuchsiz bo'lsa ham o'sha komandaga ta'sir qiladi, respublikaga ta'sir qiladi, oxirgi oldinga borish. O'shani mana shu komandani oldinga tortadigan fazilatlarni aytaman, mana buni bilaman, buni bilaman, mana buni qila olaman, buni taklif keltiraman. Komanda xislatim bor, mana navkam bor, bizga bir 5 ta aytib bering. Nima uchun siz tanlashingiz kerak boshqalar? Birinchisi, men doimiy tizim bilan ishlab kelganmiz, ya'ni
ishga kirishimizdan tumanda bo'lsa ham rahbariy lavozimdan boshlaganmiz. Endi hop suhbat edim. Bizda mutaxassislar yoki aynan ular bilan tashqi xodimlar yoki tashqi odamlar bilan muloqot kengroq shakllangan. Ya'ni doim muloqotda ishlaganmiz. Kimlar bilandir, mehmonlar bilan ko'proq. Hop, bundan tashqari 2022 yilda aynan IT texnologiyalar o'qitilishi bo'yicha Koreyada malaka oshirib kelganmiz biror muddatga. Vazirlik tomonidan. Bundan tashqari aynan IT texnologiyalari yuksaltirilishi uchun bizda qo'shimcha dasturlar ishlab chiqqanmiz. Ya'ni hozirda joriy etilgan IT texnologiyalarini o'qitilishini boshlang'ich sinflardan boshlamish. Ay Jamol aka, biz anaqasini o'zman savolni o'tirish uchun biz nima qilganimiz uchun emas, biz nima fazilatimiz uchun aytmoqchi edim. Hozir mana nima qilganini aytib bersam ertagacha vaqtimiz yetmaydi. Shunga fazilat deganda, masalan, men kreativman. Men bunaqa narsa qilgan bo'ldim. Men masalan qiyin vaziyatda chiqib ketish yo'llarini oson chiqib ketaman. Sababi mana u qiyin vaziyatga tushib qolganman ishda. Anaqa chiqib ketganman. Men innovatorman, nima deydim? Innovatorman. Mana bunaqa narsa deyman. Men mana bir proyekt qilganman. O'sha hazilatman ayting. Mayli 2 ta, 3 ta, 5 ta topolmasangiz. Hop, endi men o'zimda yaxshi foydalar deb bilishim mumkin bo'lgani aynan sohaga tegishli. Anaqa men rost gapiraman. Emas, sohaga tegishli. Tizimga moslashuvchanlik menda yuqoriroq. Ya'ni hozirgacha 3 xil tizimda ishlab ko'rdim. Qanday tizimlar? Birinchisi ta'lim tizimidan boshlaganman, undan keyin hokimiyat tizimiga o'tganman, hozir suv xo'jaligi tizimida ishlayapman. Bir-biriga bog'liq bo'lmagan 3 ta tizimda, misol uchun, faoliyatni Xudoga shukr yomon bo'lmadi. 4-tasiga o'tmoqchisiz. Ya'ni endi baribir biza mayli, bu bitta fazilat yaxshi, yana bitta fazilat aytaylik. Hop, fikrlash qobiliyati sal fikrga tezroq olib chiqib ketamiz. Ya'ni yangi fikrlar tez keladi, birovning fikrini tahlil qilish ham sal kichikroq. Ya'ni dasturlashni o'rganishni boshlaganda ham men birovdan dasturlashni birovdan emas, tayyor kodlar o'rganib, tahlil bilan o'rganganman. Xo'p, qanaqa dasturlash tillari bor? Hop, C++, JavaScript, HTML, CSS, Bootstrap, Python, PHP. Xo'p, qanaqa dasturlar yaratgansiz? Hop, biz asosan sheriklar bilan zakazga dastur yaratganmiz. Misol. Hop, biz Ferent tizimmi yoki landing page yoki Banking tizim. Uzun bank uchun boshlang'ich platformamizni qilib berganmiz. Uzun bank uchun. Просто bundan oldingi birlikda raqamlashuvchi oddiy savollarni berdim. Uydagi boshqa savol berib, hozir ekranda aytyapsiz, zo'rdi. Agar bunaqa loyihani qilgan bo'lganingizda, hozir sporak savollarimga aniq javob olgan bo'lishim kerak edi. Shunga bizda komanda bor, komanda bilan birga ishlaymiz. Bunaqa komanda loyihani qilgan odam tizim nimaligi bo'ladi, konsepsiya nimaligi bo'ladi, arxitektura nimaligi bo'ladi. Tushunyapsizmi? Hozir men bundan oldin bergan 3 ta savolimga men to'g'ri javob ololmadim. Lekin hozir aytyapsiz, uzun bankda banking sistema to'lov tizimini qilgan bo'lsangiz. Yaxshi, agar bu qilgan bo'lsangiz, rosa. Mana bu savol. Bu tushunarli, yetarli menimcha. Normativ hujjatlar bilan ishlayapsiz. Endi ishlab ko'rdingiz, hokimiyat tizimida ishlaganda normativ hujjatlar bilan ishlaganmiz, qaror, farmon ishlarni ishlab chiqishda ishtirok etganmiz. Prezident qarorlari, vazirlar mahkamasi qarorlarini ijrosida ishtirok etganmiz. Ya'ni bizda har qanday qarorlar ijrosida baribir ijro tizimi orqali bizga keladi, yopilishi nazorati bizda. Boshqa ishlab chiqish ishlab chiqishi buyruq Respublikada qaysi platforma orqali ishlab chiqiladi?
kelishiladi. Hop, normativ huquq hujjatlari ishlab chiqarish platformasidan ko'rmaganman, lekin bular muhokamada regulyatsiya platformasi bo'lishdi. Bularni yoyilishi regulyatsiya platformasi orqali amalga oshirildi. Siz baza. Project goals tutganmisiz? Ishlab proyekt tutganmisiz? Mash platforma orqali loyihalar ishlab chiqiladi. Innovatsion faoliyat faoliyati qanaqadir? Platformalarni bilasizmi? Shuni kelishmani qisqa bo'lgan sizga qanaqa platforma bor ekan? Yo'qqa kelgandagi qanaqa ishga berilgan bilan qisqa bo'lmadi. O'zimizni boshqa bayna bir sotib olish bo'yicha qanaqa platforma bor? Innovatsiyalar qoidasi bilan platformalarni ko'rgan yo'q. Biz o'zimizni qidirib ko'rardik. Uni ko'rmadik. Bizga ikkita nomer tashlik bo'ldi. Orqa tomonda bir harakat qo'ydingiz deb. Nomer tashlik bo'ldi. Rahmat. Hurmatli nomzod, berilgan savollarga e'tirozingiz mavjudmi? Yo'q, e'tirozim yo'q. Rahmat. Rahmat sizga. Sog' bo'ling. Nomzod kim ekan? Siz bilmaysizmi? Komissar savollari. 4-chi nomzod, Timur Bekin, da, Timur Bekin. Ya, o da aytibdilar, sağ ol. Namun sağ ol. Bunu, bunu, u birinci bir deyip duk. Anladın, namaz kadar zuhur cevap verdim. Yok, uzun. Что раз. Ишлер ишлер агентлигида айнан инновация ва рақам технологиялар рожантиш бошқармаси деган экансиз. Демак илм фан ҳақида тушунчага эгасиз. Нима деб ойлайсиз? Ҳозирда республикамизда илм фан ва инновацион фаолиятни рақамлаштиришда бизда қандай қийинчиликлар бор ва сизда қандай ташаббус бор деб келишингизда o'sha tashabbusingiz orqali bizdagi ba'zi bir imkoniyatlarni ko'rsatib yaxshilash bo'yicha. Ilm fan bo'yicha ilm fan bo'yicha juda ko'p tizimlar yaratilgan. Masalan, ular ya'ni xemis yoki boshqa bir ilm fan bo'yicha boshqa emas. Ilm fan bo'yicha PhD anaqalarini nazarda tutilayotgan bo'lsa, PhD bo'yicha Scopus va kerakli shunga o'xshagan O'zbekistonning bir nechta maqolalar chiqarib chop etish jurnallar tizimlari bor. Ulardan tashqari men xohlayotgan narsa mana barcha oliy ta'lim muassasalarida eng kerakli narsa bu oliy ta'lim muassasalarida. Misol keltiring bo'ldi, agar bilsangiz. Misol bersangiz bo'ldi. Misolmi? Tashabbusni aytmoqchiman. Tashabbusni aytmoqchi edim. Aytsam doktorantura yoki bo'lmasam qanaqadir ilmiy ishlar qilganlarni ya'ni ularning har birini KPI tizimida ya'ni o'zining nominatsiyasi bo'yicha hozirgi kunda qanchalik darajada yaratilgan HEMS'da ham bor deyishyapti eshitganman HEMS tizimida yaratilmoqda deb o'sha tizimni mukammal qilish ya'ni jahon tajribasiga olib chiqish kerak bo'lsa dunyodagi eng kuchli rivojlangan universitetlar reytingi bilan taqqoslash KPI tizimi orqali taqqoslashmoqda. KPI deganda bizlar faqat xodimni ishlash faoliyatini tushunyapmiz, lekin KPI yana bitta tomoni jahon tajribasidan kelib chiqsa, KPI deganda ilmiy faoliyatda ham KPI bo'ladi. Ilmiy faoliyat, ya'ni dunyodagi universitetlar bilan taqqoslashyapti KPI. Yo'q, prosta gapimiz bilan tushunmayapman, menga shu tushuntirib bering. Ha. Mana Yevropa yoki boshqa universitetlarning saytlarini ko'rsangiz, KPI deganda iminni naqalarning xodimlarning faoliyatidagi ijobiy natijalar ko'zda tutilganda KPI deb yuritiladi. Masalan, ilmiy bilimni xodimlarning faoliyati nazarda tutiladi. Masalan, ilmni mablag' olish uchun emas, u xodim boshqa tomonlama faoliyat yuritgan, ya'ni o'ziga yarasha maqolalar va loyihalar va kerakli kongresslarda ishtirok etib, o'zining nima desam bo'ladi, ilmiy tomonlama, nuqtai nazar tomonlama eng yuqori natijaga erishgan. Ularni umumiy bitta platformaga yiqqan holatda ularning naqasini rag'batlantirish va kuchaytirish va o'shanga yoshlarni jalb qilish
Hozir kunda Xitoy birinchi o'rinda turadi, ilmiy maqola va ilmiy ishlar va ilmiy ishlanmalar ishlab chiqish bo'yicha. Demoqchi bo'lgan umumiy olganda shunga o'xshagan ilmiy fanlarni hammasini bitta platformaga integratsiya qilish. Xo'p, integratsiya qilish nimani o'sha platformani sanab chiqing, nima bor bizada, nimani integratsiya qilishimiz kerak, nima yo'q, nimani yaratishimiz kerak. Yagona platforma yaratish kerak, ya'ni ilmiy faoliyat qilganmisiz, shu ilmiy faoliyatda qanaqa sohalarni zaqimlashgan, qaylar ochiq turibdi. Ilmiy faoliyatdan imini ilmiy yutuqlarga erishgan sohalarimizning imini bitta platformada yig'ilgan joyini ham ko'rmadim. Bitta platforma. Ilmiy faoliyat deganda nimani tushunasiz va misol keltiring, mana bu ilmiy faoliyat, bu ilmiy faoliyat, mana bu ilmiy faoliyat. Keyin innovatsion faoliyatga misol keltiring. O'shanda siz napravleniyani bilasizda, keyin o'shani gaplashamiz, o'sha napravleniya raqamlashgan, raqamlashmagan. Osonroq bo'ladi. Masalan, innovatsion bilan boshlaymiz. Innovatsion g'oyalarni intellektual mulk agentligidan ro'yxatdan o'tkazamiz. Ya'ni patentlaymiz, yoki bo'lmasangi, undan qanaqa sertifikat bilan muhrlab qo'yamiz. Har bir masalan, yaratilayotgan narsalarni, yaratilib bo'lingan narsalarni asosida, yaratib bo'lingan narsalarni uydan patent yoki bo'lmasanga sertifikatini bilan olamiz. Ilmiy faoliyatga esa biron bir fan sohasida yangilik yaratish, ya'ni o'zining fan sohasida olib borilgan yangi ishlanmalarni olib kirish. Masalan, u ilmiy faoliyat imini matematika, fizika yoki IT va boshqa faoliyat turlari nazarda umumiy olaman. Uzr, bu yerda vaqtlarni kamroq vaqtni olmaslik uchun savol noto'g'ri tushundi shekilli. Ilmiy faoliyat nima demadik? Ilmiy faoliyat turlari. Turlar. Mana bu narsa iqtisodiy, ijtimoiy, regional. Innovatsion turni deb qo'yib. Innovatsion faoliyat to'g'risidagi qonun bor, ilmiy fan to'g'risidagi qonun bor. Shular tanishtiz hozir shu bergan savollarga agar istiqomat qilgan bo'lsangiz. ...579 sonli O'zbekiston Respublikasi qonuni ilm fan to'g'risidagi va 630 sonli innovatsiya to'g'risidagi. Ya'ni shu innovatsiya, masalan, innovatsiya faoliyat subyektlari bor, misol uchun, yoki ilmiy faoliyat bu nima? Farqi nima? Boshqa qisqalarni jo'natib o'tirsak, u o'qib chiqdingizmi o'sha qarorda o'qib chiqqanimda ilmiy innovatsion g'oyalarni yoshlarda tatbiq qilish va ularni olib chiqish va innovatsion anaqalar ishlanmalarni ishlash masalalari bo'yicha. Innovatsion infratuzilma degan tema bo'ldi o'sha qonunda, nima? Qanaqa infratuzilmalar shakl tarkibi kerak? Innovatsion infratuzilma. Infratuzilma. Nimalar bo'lsa, nimalar ichida ketadi, nima qanaqa? O'zbekistonda tashkilotlar tomonidan yaratilgan innovatsion g'oyalarni rag'batlantirish bog'larini olib chiqish. Innovatsion infratuzilma degan masalan tashkilotlar, markazlar, fondlar, innovatsion markazlar, sinash markazlari, innovatsiyalar, biror bir yirik raqamlashtirish loyihalarida ishtirok etganmiz. Ishtirok etgan. Masalan, Xemisda boshida ishtirok etgan o'zimiz oliy ta'lim. Rolingiz qanaqa bo'lgan? Rolim yetakchi mutaxassis, faqat tek zadacha yaratib berish. Post yet orqali. Keyin ularni amalga oshirib tek zadacha, ya'ni post bilan yet bilan yuborilganda o'sha tizimdagi familiya ism yo'q, o'chishdi balarni. Shunday integratsiya bo'yicha. Integratsiya. Да, веб-сайтын, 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 да, веб-сайт
innovation government to qanaqa platforma bor ekan mobil mumkin ishlatilgan o'zimizni sayt ko'rdim xolos sayt ichida ilm fan innovatsiya sohasidagi tegishli platformalarimiz bor startap loyihalar startap loyihalarni ham saytga chiqarganimiz chunki endi ishga chiqyaptiqiziq kirib ko'rmadingizmi qanaqa ishlash bo'yicha qiziq kirib ko'rdim endi bu loyihalar bo'yicha qaytalik masalan takomillashtirib kerak degan fikringiz bo'ldimi ko'rganda yoki umuman tushunmadingizmi saytni nimasini shunaqa saytlar va ilm fanga tegishli bo'lgan judayam katta respublika miqyosida qilinadigan platformalar bo'ladi faoliyatingiz shu nuqtai nazardan bizga juda qiziq qanchalik darajadastandartlar bor qaysi anaqa tasdiqlangan standart qaysi davlat hujjatlarida tasdiqlangan standart bilan ishlagan to'g'rimida ishlaganman standartlarni integratsiya qilish bo'yicha edi texnik topshiriqni ishlab chiqishni o'zi anaqasi bor integratsiya bo'ladimi ommaga oshkor qilmaslik ya'ni har bir foydalanuvchi yoki bo'lmasam yo'lda turgan har bir anaqalarning kerakli ma'lumotlari sir saqlanishi kerak. Texnik yo'riqnomani aytyapsiz integratsiya bo'yicha. Texnik yo'riqnoma. TI deydi standartlar. U texnik yo'riqnoma boshqa narsa, texnik topshiriq boshqa narsa. Texnik topshiriq faqat TZ desalar. Da. TI TZ. Ma texnik yo'riqnoma, texnik topshiriq. TZ-da. Ya'ni ID, I anaqasi orqali pasport seriyasi yo'q bo'lmasamga GSHR orqali ism familiyasi orqali faqat qilaman hozirgacha masalan shu orqali ma'lumotlarni kerakli ya'ni nima yo'nalish bo'yicha o'sha yo'nalishda kerakli sohaning qaysidir qismi kerak bo'lsa o'shanisini beraman ortiqchasini bermayman xuddi shunday asosa integratsiya bilan ishlagan ekansiz ha integratsiya u yerda tayyor man shablonlarni olib ichida tizimlarni o'zgartirib buyoqqa berganman ya'ni demoqchi bo'lganim qonunni hujjatlarida tayyor tizimlar keladi ular beradi u yerda kerak emasni olib tashlayman masalan ularga kerak emas manga keraklisini shunda siz man texnik topshiriq so'radingiz siz texnik yo'riqnomani aytyapsizda ichidagi o'sha texnik yo'riqnomada o'sha apga bergan ruxsatlarni keraklisini beraman qolganini o'chirib qo'yaman deb texnik yo'riqnoma yo'riqnomada ha просто texnik topshiriq haqida gaplashyapsiz texnik topshiriq topshiriq ham yo'q texnik yo'riqnoma boshqa texnik topshiriq boshqa loyiha konsepsiyasi boshqa loyiha konsepsiyasi umuman boshqa narsa reyestr uzni bilasizmi reyestr uzda nima reyestr uzda asosiy ma'nosi nima reyestr uz hamma anaqalar yagona integrator ya'ni hamma anaqalarni ma'lumotlarni almashtirish uchun xizmat qiladi ya'ni qanaqa tushuntirsam reyestr uz orqali anaqa qilasizda texnik yo'riqnomalarni hammasini o'tkazasiz va kerak bo'lsa zadachalar ham yagona integrator ya'ni platformasi orqali o'tkazasiz yagona integrator vazirlikning o'zining xulosa ekspertiza endi xulosa ekspertiza ham ular orqali hammasi bilan kelishish hozirgi kunda mustahkamlab qo'yilgan to'g'ridan to'g'ri hech qayerda anaqa yo'q integratsiya bilan ishlagan ekansiz mibni bilasizmi международ межведомственный интеграционный платформа o'sha idoralararo integratsion platforma ha shu mib orqali o'tkaziladi o'zi nima u mib nima uchun yaratilgan mib to'g'ridan to'g'ri integratsiya qilish va fuqarolarning danniylarini chiqib ketmasligi uchun kerakli anaqalar bo'yicha
to'g'ridan to'g'ri qilish, integratsiya qilish olib tashlab, shu vazirlikda kerakli bo'linmalar, kerakli yo'nalishlar bo'yicha to'g'ridan integratsiyalarni faqat bip orqali o'tkazishni ta'minlab berish. Yaxshi tushunmadim. MIP asosiy integratorda yagona. Yagona integrator to'g'ri. Yagona u orqali nimadir integratsiya qilmoqchi bo'lsangiz, o'zingiz to'g'ridan to'g'ri boshqa vazirlikni qila olmaysiz hech qachon. MIP orqali chiriz qilish hozir naqd to'g'ridan to'g'ri hech qachon qila olmayapsiz. Shu do'stlikni uzib qo'yibdi. Faqat MIP orqali bo'ladi. Bu yerda kerakli qanaqa ma'lumot, nima so'rayotgan bo'lsa, boyagi IP adres yoki nima ism familiya yoki anaqalar hammasini ular qilib beradi. O'ziga to'g'ri yuborib qabul qilish. Savollar bor. Savollar bor. Normativ huquqiy hujjat nima degan bo'lsa. Normativ huquqiy hujjat bu hozir normativ hujjat hozir kunda ishlash, ish faoliyatidagi asosiy qaror va qonunlar chiqarish hujjatlari uchun ish jarayonida kerak bo'ladigan hujjatlar. Qaysi turlar? Turlari elektron yetarli savol. Boshqa savollar qarorlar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 qarorl
aytganda respublikadagi ilmiy asos innovatsion faoliyatda biz hujjatlar bilan ishlaymiz ko'proq bitta hujjatni to'liq bajarilishi nazorati uni elektronlashtirish raqamlashtirish kabi bosh mutaxassis bu yangi boshqarmada aynan o'sha ko'chuvoy joylarga javob beradi va bilish kerak hujjatlar bilan ko'p ish faoliyatim bo'lgan birdan hayajonlanib hozir savolga ham to'g'risi boshqacha tushunib qolyapman mayli ashu o'zi yetarli bo'lmoqchi haqiqat rahmat hurmatli nomzod berilgan savollardan e'tirozingiz mavjudmi rahmat nomzodimiz beshinchi nomzod beshta bor o'qigandirsiz lavozimnomasida aynan vazifalaringiz innovatsion faoliyatni raqamlashtirish demak bunda qanday tashabbuslarni ilgari surasiz demak raqamlashtirish bo'yicha hozirgi kunda olib borilayotgan ishlar asosan faoliyatga inson tashqarilashuvini inson omilini kamaytirish ya'ni raqamli texnologiyalar orqali masalasi asosiy vazifa deb bo'ladi buning uchun albatta platformalar ishlab chiqish kerak qaysi demak jarayondagi qaysi masala raqamlashmagan bugungi kunda mana shu masalalarni ko'rib chiqib yo xulosa qabul qilib o'sha bo'yicha ishlash kerak deb hisoblayman hozirgi kunda PhD Innovation Boost orqali raqamlari DSK PhD xodimlari ilmiy izlanuvchilari to'liq hujjat topshirish mexanizmi yo'lga qo'yilgan bundan tashqari Grant Innovation Boost orqali ilmiy loyihalarni takliflarini topshirish ya'ni ilmiy loyihalar uchun kerakli bo'lgan loyihalar topshirish mexanizmi ham bugungi kunda yo'lga qo'yilgan bundan tashqari hozirgi kunda ilmiy laboratoriyalar bazasi oliy ta'lim muassasalaridagi ilmiy laboratoriyalar bazalari ham ishlayapti bundan tashqari invest
innovation uz sayti bor, unda adashmasam to'liq investitsiya loyihalari to'g'risida ma'lumotlar, umuman ular to'g'risida kerak zarur informatsiya ma'lumotlar mavjud. Innovatsion rivojlanish agentligi bugungi kunda demak oliy ta'lim muassasalaridan tashqari ilmiy tashkilotlar, umuman respublikadagi tashkilotlar bilan ilmiy faoliyatni rivojlantirish bo'yicha asosiy vazifalarni yo'lga qo'ygan. Buning uchun asosiy maqsadi innovatsion rivojlanish agentligining respublikada innovatsion faoliyatni tashkil etish, muvofiqlashtirish va nazoratni amalga oshirish. Buning uchun innovatsion rivojlanish agentligi loyihalarni davlat buyurtmasi asosida tashkil etish mexanizmi yo'lga qo'yilgan va mana shu mexanizm asosida olib borilayotgan loyihalarni demak tanbiq etilishini tijoratlashtirish bo'yicha ishlar olib borilyapti. Demak universitet bo'yicha aytadigan bo'lsam, universitetimizda sun'iy intellekt sohasiga oid loyihalar umuman olganda qishloq xo'jaligi universitet tomonidan 2022 yilda innovatsion rivojlanish agentligi bilan hamkorlikda 20 ga yaqin loyiha amalga oshirilgan bo'lsa, 2023 yilda 15 ga yaqin loyihalar bundan bitdan amaliy innovatsion nima bilan farq qiladi? Qaysi loyihalar bundan bitdan innovatsion, nimaga startap? Fundamental loyihalar asosan metodlar, usullar, algoritmlar ma'lum bir sohani rivojlantirish uchun zarur talab etiladigan fundamental ishlarni amalga oshirish uchun xizmat qiladi. Undan chiqqanda g'oyaning loyihada matematik asoslar, teoriyalar va umuman olganda nazariy asoslar ishlab chiqiladi fundamental loyihada. Amaliy loyihada ma'lum bir ish bajarilishi va uni mahsulot berilishi talab etiladi. Innovatsion loyiha deganimizda biz bugungi kunda respublikada mavjud bo'lib yoki bo'lmasa to'liq takomillashtirilmagan yoki bo'lmasa respublikamizda mavjud bo'lmagan loyihalarga loyiha tushunishimiz mumkin. Maqsadli loyiha to'g'ridan to'g'ri prezidentimiz qarorlari yoki vazirlar mahkamasi qarorlarida belgilangan vazifalarni bajarish yuzasidan amalga oshiriladigan loyiha. Tanlov hozirgi kunda tanlov innovatsion rivojlanish agentligining veb saytida e'lon qilinadi. E'lon qilish jarayoni va loyiha topshirish jarayoni raqamlashtirilgan. Qanday biron bir raqamlar sohani raqamlashtirish bo'yicha loyihada ishtirok etganmisiz? O'zim bitta loyihani rahbari va 7 ta loyihada ilmiy ishtirokchi sifatida qatnashganman. Asosan har bir qilgan ishimiz raqamlashtirishga bog'liq bo'ladi. Men o'zim tomonidan demak akta vazirligining mablag'lari hisobiga misol sifatida nutqlanuvchi bolalar uchun tizim qilib chiqqanman, ya'ni RS, SH harflarini bilmaydigan bolalar uchun to'liq ham mobil dastur ham kompyuter birlashib ishlab chiqildi o'zim shaxsan. Undan tashqari sun'iy intellekt sohasiga oid loyihalarda qatnashganman, ya'ni speech to text loyihamiz bor edi innovatsiya rivojlanish agentligi bilan hamkorlikda, unda ishtirok etib hamkorlikdami yo mablag'lar hisobi dasturlar davlat dasturlari doirasida Ulug'bek aka sun'iy intellekt bo'yicha bir ikki bor gapiryapsiz, loyihani shug'ullangan ekansiz, ilm fan innovatsiya sohamizni prognozlash bo'yicha sun'iy intellekt tatbiq qilishimiz uchun bizga nima kamlik qiladi va nima amalga oshirishimiz kerak va bu qanday natija berishi mumkin? Agar sizga kes topshiriq berilsa, agar sun'iy intellekt ilm fan innovatsiya sohasi tatbiq etib berilsa, siz qanday o'zingizga zadachalarni qo'yasiz va bu
ilm fan va innovatsiya sohasida sun'iy intellekt qo'llanilishi bizlarga qandaydir ma'noda qarorlar qabul qilishni tizimini tavsiya etadi. So'ng gapimiz bo'ldi. Uzr, agar sun'iy intellektda anaqasini ko'paytirsak, har xilda tatbiq qilsak bo'ladi. Man zadachani qo'ydim o'sha ilm fan innovatsiya sohasini prognozlash, bashorat qilish uchun. Qaysi yo'nalishimiz o'sayapti, 2030 yilga borib mana bu darajaga yetadi. Buning uchun prognozlash uchun tadbiq etishimiz kerak va shu tadbiq etishimiz uchun bizga lozim nima kerak, qanday ishlarni amalga oshirishimiz kerak. Sun'iy intellekt sohasida hozirgi kunga men bilgan ishlar bo'yicha 20ga yaqin ishlar mana ishlab chiqilgan turli xil sohalarda. Ya'ni sun'iy intellekt sohasida ma'lum bir ishni amalga oshirish uchun bitta narsani bilishimiz kerak. Avvalambor bugungi kungi holatni bilib, kechagi kungi holatni ko'rib va ularni o'qitish asosida kelajakda bashorat qilish imkoniyatiga egamiz. Sun'iy intellektimiz asosiy nimaga asosan o'qitamiz? Bu mavjud taniga asoslanib, bugungi holatga va kechagi holatga qarab va bizlar qilmoqchi bo'lgan ishlarni rejasiga qarab o'qitib, kelajakda bashorat qilishimiz mumkin. Demak, ma'lumot kerak bizga ma'lumot uchun. Da, tahlil qilib Big data deymiz. Big data. Shu big datani hozir bizda mavjudmi yoki mavjud emasmi? Qanday fikrdasiz? O'shani qanday kim bo'lmasa endi to'g'risi aytish kerak bo'lgan mavjud emas. Tendrizovni. O'shani biz markazda yopiq big data yig'ishimiz uchun. Nima qilishimiz kerak? Sizlarda hozir oladigan bo'lsak, ilm fan sohasida misol sifatida stajyor olimlarimizni bazasi bor. Ilmiy loyihalarimizni bazasi bor. 1991-yil mustaqillikka erishgan kunimizdan boshlab, birinchi o'tgan yil innovatsiya rivojlanish agentligi to'liq loyihalar to'g'risida ma'lumot yig'ib chiqdi. Bu baza bor. Ularni hammasini jamlab, bugungi kundagi davlat dasturlaridagi talablarni ko'rib chiqib, mana shu talablar asosida qandaydir bir o'qitish mexanizmini, ma'lumotlar bazasini yig'ib, lekin bular bor hozir bizda, lekin sochilmayapti. Uni umumlashtirib, mexanizmni joriy qilib, kelajakda nima qilishimiz kerak, qaysi sohani rivojlantirishimiz kerak sun'iy intellekt bo'yicha. Mana shular bo'yicha tizimlashtirilgan ish qilsa bo'ladi. Demak, asosan xizmat qarori 307-chi qaror bo'yicha loyihalari bilan universitetga berilgan topshiriqlar yuzasidan ishlaganda, undan tashqari innovatsion rivojlanish va agentligi tomonidan ikkita ilm fan va innovatsiyalar sohasida ikkita qonun loyihasi, 8ta farmoyish loyihasi, manimcha 20ga yaqin qaror loyihalari mavjud. Man o'zim soham bo'yicha shu vaqtgacha aftimda mana shu qarorlardan kelib chiqib, universitetda ilmiy tadqiqot loyihalarini bajarishini nazorat qilish, amalga oshirish, toki monitoringigacha bo'lgan jarayonlari o'sha belgilangan talablarga muvofiq, qonunlarimizda belgilangan qarorlarda ko'rsatilgan talablarga muvofiq ishlarni tashkil qilyapti. Normativ hujjatlar ishlab chiqishdan ishlab chiqishdan ishtirok etganmiz. Mana shu takliflar bilan ishtirok etganman. Universitetimiz Toshkent axborot texnologiyalari universitetini transformatsiya qilish loyihasida qaror loyihasida demak ishtirok etib chora tadbirlar rejasi bo'yicha o'zimni fikrlarimni bildirdim. Hurmatli nomzod, berilgan savollarga e'tirozingiz mavjudmi? Yo'q. Rahmat, sog' bo'ling. Innovatsion tuman bilan ishlash bo'limi yetakchi mutaxassis lavozimiga kelgan nomzodlar. Birinchi nomzod Saliyev Aysulu, shaxsiy sabablari bo'lib kelgan masalalarni ma'lum qildilar. Ikkinchi nomzodimizni taklif qilamiz. Manon Ulug'bek Mansurjon. Manon
Yukarı sorusu işleyen durumda. Boshidan bosh 57 o'zbek qaror bundan keyin 68 undan keyin hozirgi kunda 307 2022 2026 yillar bundan tashqari bizada o'zi o'sha loyihalarni moliyalashtirish bo'yicha ya'ni 5 xillar bor startap tijorat amaliy fundamental innovatsion u bo'yicha vazirlik mahkamasining 133 sonli qarori bor o'sha bo'yicha nizomda ko'rsatib o'tilgan qanaqa tartibda moliyalashtirish hamda tartibda moliyalashtirish 2024 yılı yavrum nasıl oldu? Evet, sonra projeden çıkan bir türlü yoldan görmüştü. İntelektüel, bunu bütün birinci yıla bastı. Hoş geldin. Hiç o kadar da bir hoş geldin. Aynen. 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 Yani o şey kırk nafar bir kumasa başka nafar kovur ki bence yani o şey lanç var mı o şey iş yani de rovoz lanç var iş bu ilim fan ve inovasyon faaliyet rakamlaşken kayısı tizimlerine ait olas anda rakamlaşken kayısı tizimler rakamlaştırılgen tizimler sana göre olas siz raqamlashtirish boshqarmasiga ki, bosh mutaxassisga kelyapsiz to'g'rimi sizni faoliyat mayli tumanlar o'sha siz baribir platformalardan to'g'ri ishlashingiz kerak masalan innovatsion tumanni siz innovatsiyasini ko'tarishingiz kerak innovatsiya ilm bo'yicha ko'tarasiz вот innovatsiya biz asosiy o'zi ko'rsatkichlar bo'yicha 165-chi sonli maqsadli ko'rsatkichlar bor o'sha bo'yicha 8 ta kriteriya bo'yicha tumanda belgilangan infratuzilma obyektlarini yaxshilash u yerda startap ekotuzimini rivojlantirish ya'ni loyihalarni amalga oshirish hamda tijorat u yerda tijorat anaqalari ham bor loyihalarni har bittasi bo'yicha ko'rsatkichni berdi misol uchun bizada startapni oladigan bo'lsak bu yilda toshkent viloyatida 2023 yilda 4 ta startap har bittasi bo'yicha ko'rsatkichlar misol uchun investitsiya kiritish bo'yicha ko'rsatkichlar belgilangan misol uchun investitsiyani 1.4 milliardga oshirish ko'rsatkich bilan ishlaysizlar bo'ldimi ko'rsatkichlar bilan emas boshqa davlat tashkilotlari bilan misol uchun hokimiyat bilan birgalikda ishlaymiz hokimiyatlarda misol uchun mahalliy byudjetdan loyihalarni moliyalashtirish bor yo'q bo'lmasa ilm fan sohasiga to'g'ri keladigan bo'lsak ilmiy tadqiqot muassasalari bilan birgalikda ishlaymiz ilmiy tadqiqot muassasalarida loyihalar birga shakllantirib undan tashqari OTE bilan birgalikda ishlaymiz oliy ta'lim muassasalarida ishlaganda aynan o'sha raqamlashtirish platformasi juda katta rol o'ynamaydimi yo'q hammasmi startap bilan ishlaysizmi tanlov tanlovlar e'lon qilishlar misol uchun har bitta tanlovlar raqamlashtirish bo'lsa bizada misol uchun mini innovation точка o'zida startap ekotizimini rivojlantirish bo'yicha tanlovlar bor amaliy degan bor misol uchun turlar bo'yicha ilmiy amaliy loyihalarda turlar bo'yicha qaysi tizimlar ishlayapti platforma deydik sizga mana osonroq tushunishingiz uchun qanaqa nima tizim ma'lumot olish uchun tizimga kiriladiku mana siz tushuntiryapsiz mana manda tushuntiryapsiz undan so'rashdim hamma narsa meni nima ichidan olarkan siz anaqa ulug'bek innovatsion tuman deganda nimani tushunasiz va qanday bo'lishi kerak deb o'ylaysiz farqi bor и masalan agar siz mabodo shu lavozimni qo'yadigan bo'lsa tuman boshqarish kerak kirgandan keyin shu o'sha tumanga siz qanday nima deydi tashabbussiz kiritmoqchisiz mana shu innovatsion tuman qilaman qishloqdan qishloqqa o'tib boryapti bilsinda o'sha innovatsion tumanga kirgan innovatsion tuman bo'yicha
ma'lumotimda o'zlarida bor. Har bitta o'sha hozir bizda 307 qaror bilan, ya'ni yana 12 14 ta tumanda qo'shildi. Jami bo'lib respublika bo'yicha 28 ta innovatsion tuman bor. Bunda har bittasi innovatsion tumanlarda hokim o'rinbosarlari joriy qilingan innovatsion rivoj. Tashla bu sizni ayting. Ma'lumotga ko'ra, yo'q, bilaman. Bilmasiz, nima qilmoqchisiz? Mana siz boshidan keladigan bo'lsak, mana innovatsion loyihalar bor. Har bitta bekordan bekor bo'ladi, og'ir hududda yo bo'lmasa innovatsion tuman deb ma'lum qilinmagan, ya'ni tadbirkorlar bilan yo bo'lmasa boshqa investorlar jalb qilingan holda o'sha yerda amalga oshiriladigan loyihalarga investorlar jalb qilish asosiy tumanni iqtisodiy ko'rsatkichiga ko'tarish o'zi qilib tashlagan. Keling, bo'lmasa savolni boshqacharoq tushuntiribroq beramiz. Mana siz oxirgi ishlagan joyingiz bu Toshkent viloyati. Mana siz ishlagan davrda oxirgi bir yilni oladigan bo'lsak, sizni tashabbusingiz nima bo'ldi o'sha Toshkent viloyatida aynan siz qilib o'sha innovatsion hududga qanday bir o'zgarish bo'ldi? Shunaqa deb nomlanishi bilan bog'liq bo'ladigan bo'lsa. O'zi shu hudud tashlagan ekansiz-da. Men aytib beraman, yaxshi. Nima qildingiz o'sha hudud innovatsion bo'lishi uchun? Sizni taklif bo'lishi kerak. Ha, o'zida u bo'yicha misol biz alohida tashkilotlarga, misol uchun sanoat korxonalari, to'g'rimi? Sanoat korxonalarida misol uchun tashkilotda necha yildan beri amalga oshirilishi kerak bo'lgan muammolar. Misol uchun biz agentlikni misolda qilib aytadigan bo'lsam, o'zbek kombinatda u yerda sanoat korxonalarida yechilishi kerak bo'lgan muammolar bor. O'sha bo'yicha men o'zim shaxsan foresight tadbirlarini o'tkazib, o'sha yerda foresight tadbirlari asosida loyihalar shakllantirib o'zimizga ilmiy amaliy loyihalarga topshirganmiz. Ey tijorat. Ey bir vaqt o'zida uni mahalliy hokimiyatga yo'naltirib, hozirgi kunda mahalliy hokimiyatda pul mablag'larini ajratish bo'yicha ish olib boradi. Nima savol ana beraman. Endi qarayman to'g'ri bo'lsa, endi ulug'bek siz bu yerdan hamma bir turibdi, siz ishlagansiz, ko'pchilik ketmagansiz. Innovatsion tumanlar boshlash bo'limiga ishlayapsiz. Sifatsiz va o'z kabinet deyapsiz, boshqa deyapsiz. O'zi innovatsion tumanlar Toshkent viloyatida oxirgi bir chirchiq ikkilasi xizmatlarga to'lishmaydi. Kabinetdagi yudagi kabinetim yo'q, do'kam yo'q, boshqa yo'q. Birinchi masala, ikkinchi masala. Endi savol aniqroq beramiz. Bugungi kunda innovatsion tumanlarda qanaqa muammolar bor? Shu bu kunda qanaqa muammo qiynaydi? Shu muammo yechim bo'yicha qanday takliflaringiz bor? Agar mabodo shu bo'lib bo'lsangiz, mana shu yechimlar shu muammolarni yechimini yuzasidan qanaqa ishlar qilib bera olasiz yil oxirigacha? Men sizga aniqroq so'rayman. Bu misol beryapti. Misol uchun Ohangaron miqyosida oladigan bo'lsak, hozir bir vaqtni o'zida misol biz ham o'zimiz borib ko'rganimiz tadbirkorlar bilan ular innovatsiyaga qiziqishi, ya'ni innovatsiyada loyiha almashtirib, misol biz loyihalarni tushuntirib berdik. Ularga loyihalarni tushuntirib, mana shunaqa shunaqa loyihalar bor, mana shunga topib mana bunaqa ilmiy yechim bor yo bo'lmasa mana bunaqa startap bo'yicha mana bunaqa taklifimiz bor degan paytda tadbirkorlar to'g'risi ochiqchasi ishonmaydi. Ya'ni mana buncha sanga beg'araz kredit emas, grant beriladi davlat tomonidan. Faqat sen amalga oshir, sen mana shu narsani yo'lga qo'y i berilgan shartnomada belgilangan narsalar ko'rsatib berilsa ular amalga oshiradi. Ishonmaydi. Ochiqchasi vot eng asosiy muammo. Xo'p, nimaga sabab? Ularda yechimi, ya'ni ortiqcha byurokratiyadan qochmoqchi. Ya'ni misol uchun qaysidir anaqa nima edi, grantga topshiradigan bo'lsam, ertaga sizlar menga pul berib qo'yasizlar-da, ertaga sizlar mendan yana uni ikki barobar qilib yo talab qilib olasizlar, yo bo'lmasa hujjat bozlik anonsiga oshib ketadi. Misol uchun monitoring bor. Bizga to'liq tushuntirgan bo'lsa, har bitta anaqa loyiha bo'yicha loyiha amalga oshirilgandan keyin monitoring mana shu monitoringni biza qilib boramiz desa yosan monitoring qilib borishmuammoni aytdiz taklif o'zi ayting o'zi man monitoringni olib tashlash taklif qilay yo'q man monitoringni olib tashlash emas sal bo'lsa ham ularga erkinlik berish ya'ni monitoringni hozir bizada choraga chorak yillik yarim yillik misol uchun siz aynan shu siz aynan grantlar bo'yicha xalqaro amaliyotdan ko'rganmisiz? Xalqaro amaliyotdan tartib beradi va ularda bizdan ham ko'ra qattiqroq talablar. Ha, qiziqqanman. Misol uchun shaxsan o'zim Izrail tajribasi bularga o'zimga erkinlik berish kerak deb. Lekin agar siz o'zim xalqaro amaliyotdan misol bilsangiz,
misol keltirsangiz, shunda O'zbekiston bilan, ya'ni ayniqsa bizdagi grant jarayonida xalqaro amaliyotni farqiga borasizda. Agar shunaqa biladigan bo'lsa, xalqaro amaliyotda qanaqangi tajriba bo'lgansiz xalqaro bilan? Sozda men Izroil tajribasi bo'yicha shaxsan o'rgandim. Men innovatsiya bo'yicha Izroil bilasiz yuqori turadi. Izroilda da siz aytayotgan takibingiz to'g'ri. Bizda sozda grantlarga beg'araz grant ajratiladi. И undan qaytib olishda birinchidan bizlarga mablag' yuqori boshqa davlatlarga nisbatan misol aytadigan bo'lsam startup proyektlarga deyarli 50 000 AQSh dollaridan yuqoriroq pul ajratiladi. To'g'rimi? Lekin ularda bunaqa bo'lmasligiga bois Izroil tajribasiga o'rgangan paytda ularda innovatsiyalar ko'p. Ko'proq ular mana shu bizaga o'xshagan tashkilotlar investorlardan davlat tomonidan pul ajratishi kamroq. Lekin ularni tajribasi bilan o'sha o'rgangan paytda monitoring shu sababda monitoring, ya'ni ular chorakma chorak emas. Kechirasiz, Isroil tajribasida ham aynan Isroil tajribasida ham va boshqa davlatlar tajribasida Isroilning o'zining yaxshi tajribasi bilan o'zincha tanishib, unda bitta joy bor, tajribasidan qattiqlik tarafi. Ya'ni oxirida yakunlanganda, loyiha yakunlanganda nima deymiz? Mana loyiha agar oxirigacha amalga oshirilmagan bo'lsa, protsent bilan pul ajratilgan pullarni qaytarish birinchi minus. Birinchi minus deyapmiz, byurokratiya degan shuni bizdan qattiqroq chiqadi. Ikkinchisi, men aynan Isroil bilan solishtirganingizda aytaman, ikkinchisi bizda oxirgi masalan kalendar grafikda bajarilgan ishlar bo'yicha oxirida yakun qilgansizlar tajribalaringizda bo'lishyaptimi? Qilganda aytaylik shu qilgan bo'lsa ishlarni bitta ikkita holat baribir biz sinovlar qilsakmi, lekin ularda hattoki bitta vazifani chala bajarsa ham pulni to'liq qaytarib 100%. Shuning uchun baribir tadbirkorlarga to'g'ri tushuntirib bera olish innovatsion tumanlar savol berdi. Yo'q qolib ketdi. Yo'q qolib ketdi. Agar vaqt berasiz. Nima beryapti? Mashhur musiqa ish berilasiz. O'zingizni hududdagi muammodan kelib chiqib hududni bilasiz. Kuylab ishlayapsiz. Innovatsion tuman bilasiz. Ikkita innovatsion tumanda aytarli yaxshi ishlar qilinmagan. Kuchli yugurib o'rmonlashmagan. Chiqish paytgacha deyarli biror tili o'rmonlashmadi. Sababi aytyapman, Chirchiqdagi nima bo'lganini Chirchiq bilasiz, sanoat zonasi butun u yerda o'sha bizada Bahodirbek shunaqa zam hokim bo'lib ishlaydi. Loyihalarni shakllantirgan loyihada misol uchun o'zini investori yetarlicha bor. Ular misol uchun Ohangaron og'irroq hudud, ya'ni qishloq xo'jaligiga moslashtirilgan Chirchiq sanoatga. Ular loyiha shakllantirayotib bizga ham aytamiz, davay bizaga ber. Mana shunaqa grant bor degan paytda u xorijiy grantga o'zini. Misol uchun u yerda yaqinda ham bizda anaqa bilasizlar industrial texnopark qurilgan Chirchiqda biza birgalikda loyihani shakllantirib mana shu talablarimizni aytganimizdan keyin ular EDB ajratgan yo bo'lmasa mana bu yaqindagi munich loyihasi hammasini ular biza topgan loyiha yaqinda bitta qog'oz karton loyihasini ham biza o'zimiz shaxsan shakllantirdik o'sha sanoat zonasida ishlab chiqarilgan bizar olib keltirib bizar mana shu qog'ozlarimiz mana shunaqa shunaqa talablari bor startupga topshir yo boshqa narsa qilib degan paytimiz ular xalqaro grantga topshiryaptida xalqaro grantdan pul olib xalqaro grant asosida moliyalashtirdi. U yana ham yaxshi emasmi? Bunga nima farqi bor? Yo'q, bizaga topshirma deyiladi. Nima uchun qilmadi bu loyiha shu paytgacha amalga oshirilmadi bu grant? Ular ko'proq pul beradi. Yo'q, ko'proq pul bermayman, talablari kam. Lekin Bahodirga ko'p xalqaro grantga berganini o'zingiz ham bilasiz. Bahodirga fikr qildizmi hokim? Bizga Abdurahmon Bahodir bu grantlar ishlatib o'tmayapti deb fikr qildi. Yana meni savolim. Xo'p, sizning fikringiz qanaqa? Xalqaro darajadagi o'sha loyihalarni effekti ko'proqmi yoki undan? Qanday taqqoslay olasiz vaziyatni? Ikkalasini ham ikki xil qarash mumkin. Shuning uchun xalqaro tomonidan moliyalashtirilgan grantlarni o'ziga yarasha plyusi ham bor, minusi ham bor. Birinchi plyusi, ya'ni ularni talablari kamroq bo'ladigan bo'lsa, ikkinchi minusi loyiha doirasida ajratilgan pul mukofoti, pul mablag'larini agar yuqorida aytgandek bir chastni bajarmasangiz, ular avtomatik sizni anaqangizda qaytarib oladi.
Yo'q, men natija bo'yicha so'rayapman. Natija Natijada bo'yicha band bormi? natijorlik bo'yicha masalan bizani grantimizni olganlar natija ko'p olib beradimi? Jahon bankidan olgan natija ko'p olib beradi. Natija o'sha hujrochidan bog'liq. Misol mana biza loyihalar bor monitoring borganmiza boshliq bo'lganmiza tadbirkorga nima kerak? Loyihasini amalga oshirish uchun investitsiya kerak. И investitsiya и cost sharing degan narsa. Ularni o'zlari ham pul tutgan. Bizaniki основной anaqamiz talabimiz hozirgi endi oxirgi yillar qo'shildi. Ya'ni loyihani amalga oshirish uchun qaysi loyihani o'zining mablag'i tomonidan 30% qo'shib to'ladi. Oldingi shart qo'ymadi. A buni plus tarafi, ya'ni loyihaga o'zini pul ketgan yonidan pul sarflagani uchun u ertaga biza tomonidan berilgan grantga pulini ekonom qilib egalasini birga loyihani yurib ketishiga o'zini ham jon chaqtirgan harakat. Boshqa loyihaga agar mana shu cost sharing anaqasini qo'ymasa misol uchun loyihaga o'zini puli ketmasa ha bo'ldi bir gap bo'ladi degan narsa o'zini puli ketgandan keyin baribir loyihani yurishiga 100% harakat qiladi. Oldin bunday hech narsa yo'q edi. Ya'ni bizada 30% oldin moliyalashtirish kerak bo'lsa 30% bunaqa talab yo'q. Hozir startupga mana shu startupga ham boshqaga ham ya'ni cost sharingni eng asosiy jihat deb qo'yildi. Hurmatli nomzod, berilgan savollarga e'tirozingiz mavjudmi? Yo'q, e'tiroz bilan olmaysiz, bilasiz. Keyingi nomzodimiz o'g'lim kelmaganlar. Xabarni berganmiz, kelishimiz kerak. Qodirov O'ktamjon Abdumanotovich. Abdumanotovich. Ulug'bek bilan gaplashdik. Ancha yildan beri ishlab innovatsiya tizimida ishlaydi, tajribasi bor. Chunki mana ko'chadan keyin innovatsiya ikki tizimda boshlayapti, boshlayapsiz. Savollarni so'rayapmiz. Sizdan bugun aniqroq javob beraymiz, vaqt buzib ketdi. Shuni so'ramoqchi bo'lgan bugungi kunda sizga qisqaroq savol bermoqchiman. Innovatsion tumanlarda siz hozir Farg'onada bo'lsangiz, Farg'onada ikkita innovatsion tuman bor. Qanaqa muammolar bor, muammo yechib bo'lish qanaqa ishlaringiz bor? Birinchi savolim, ikkinchi savolim agar mana shu innovatsion tumanlarda ishlash bo'limi o'tkazgan bo'lsa, yetkazib to'xtatgan bo'lsa, nima ish qilib berasiz biz uchun? Mana shu savol ikkita savol bersangiz, qolgan savol berib yuboray. Marhamat. Bizda hozir Farg'ona viloyatida prezidentimizni 69 aktining qaroriga asosan birinchi oltiariq tuman innovatsion tumanga aylantirilgan. Keyingi 165 sonli farmonga asosan esa ikkita oltiariq hamda Bo'yla tumanlari innovatsion tumanlarga aylantirilgan. Bugungi kunda innovatsion tumanlarni asosiy muammosi har bitta ishlab chiqarayotgan tashkilotni ilmiy muassasa bilan integratsiya qilmaganligi. Har bitta tashkilot o'z ishi bo'yicha olib ketaveradida, lekin ilmiy tarafdan qilingan yangilikni bular tatbiq qilgani yo'q. Eng katta muammo bular bilan bir-biriga integratsiya bo'lgani yo'q. Demak, ko'p tadbirkorlarimiz borda, misol uchun qarajat, tadqiqot, mahsulot degan tendensiyani ularga o'xshatishimiz kerak. Misol uchun har bittasi ozgina qarajat qilgan bo'lsa, ilmiy xodim keladi, uni tadqiqotni o'qisib beradida, unga yangi mahsulot yaratishga yordam beradi ular. Ketidan misol uchun muxtor prezident aytganidek, bugungi shiddat o'zgarayotgan zamonda har bitta tadbirkor kelajakda ko'ra oladigan mahsulotni sota oladigan, ya'ni raqobatbardosh mahsulotlar chiqarish kerak. Uchun albatta ilm bilan integratsiya qilish kerak. Ikkinchi asosiy muammolardan biri ko'proq tadbirlar, forsa tadbirlar o'tkazilmaydi.
Demak, har bir ishlab chiqarish o'zining muammosi bo'ladigan bo'lsa, viloyatlar yoki respublikada bor oliy ta'lim muassasalari, olimlar, professorlar kelib turib, o'sha joyda o'zida o'rgangan holatda bizda mana shu muammo bo'lyapti, shu muammoni qanday qilib yechim topsak bo'ladi degan bir-biriga forsa qalbga o'tkazilmayotganligi. Masalan, bir hafta bir muammo bo'ladigan bo'lsa, ko'pgina kapitaliy tashkilotlarga, men xodimlarga bir hafta xodimlar to'g'ri bir preparat olmaydi ular. Shu ruxsatnoma ularga kirishi. Ular uchun bitta baza yaratishimiz kerakki, qaysi tashkilotlarda, qaysi yo'nalishlarda qanaqa muammolar bor. Tarmoqdan boshlab turib, ishlab chiqarish korxonasiga shu borish kerak. Har bir tarafdan ma'lumotni baza yaratishimiz kerak. Qaysi muammo bor. Shu muammolar asosida bizda ilmiy portali bo'layotgan ilmiy tadqiqot xodimlarimizga imeni dissertatsiya saqlashda, PhD'da, doktorlik dissertatsiyada shu muammolar berishimiz kerak. Misol uchun mana shu muammo bor, qanday qilsak shu muammoni yechimi bo'ladi. Albatta bir yillikka davomida ular tadqiqot olib boradi, natijasini ko'rsatadi. Bitirayotgan shu qilgan narsamizni ilmiy tadqiqotdagi bemalol sinalgan narsalarni o'ziga bera oladi. Ya'ni zamonaviy texnologiyalar asosida o'zimizni milliy ilmiy fanga asoslangan yangiliklar bilan tadqiq qilishimiz mumkin. Eng asosiy muammolarimizdan biri bu hammamizga ma'lum muqobil energiyaga ko'pgina talab ortib boryapti. Elektr energiyaga, gazga, sochmana transportda oqimlariga hammamizga ma'lumki, juda trafik oqimlari ko'payib ketib, tirbandlik bo'lyapti. Oltiariq Nazirov tumanida birinchi bergan loyihamiz bor edi, muqobil energiyasida svetoforlar ishlab chiqarish. Hozir buni takomillashtirib, Farg'onadagi insonlarni ishlatdik. Aqlli sun'iy intellekt ishlaydigan, ya'ni ikkita oqimga qarab turib, o'z avtomatlar hisoblab qiladi, qaysi yo'nalishda oqim ko'p bo'ladigan bo'lsa, o'sha yo'nalishda ochib beradigan aqlli svetoforlar ishlab chiqarish boshlandi. Shunaqa ishlab chiqargan har bir tumanda oladigan bo'lsak, qandaydir bir yangiliklangan, ushbuqlangan yangiliklarni qolgan innovatsion tumanlarga bu narsani joriy qilishimiz kerak bu narsani. Shu joyda savol tug'ildi. Siz nima deb o'ylaysiz? Har bitta innovatsion hududlardagi innovatsion tumanlar o'rganganmiz-a, tajriba almashganmiz-a boshqalar bilan. Demak, bilasiz-a boshqalarning muammolarini. Ya'ni Farg'ona vodiysidan tashqari bo'lgan joylar, masalan, Namangan hududida ko'rdim. Siz nima deb o'ylaysiz? O'sha innovatsion hududlardagi muammolaring, o'zaring shu vodiy qismi olaringiz o'xshashmi yoki farqlar bormi? Asosiy yo'nalish masalan, Namanganda keladigan bo'lsa, ko'proq tekstil sohasi ko'proq asoslangan bo'lardi-ku. Masalan, Farg'ona viloyatida kimsa ko'proq qishloq xo'jaligi tekstil rivojlanib boryapti. Shuncha olib qaraydigan bo'lsak, Namanganda ko'proq tekstil sohasi rivojlangan. Demak, siz demoqchisizki, driver sohalarga qarab alohida driver sohalarga yo'nalish bo'yicha yaxshi bo'ladi. Asosiy muammolar bo'yicha, Toshkent yengil sanoat oladigan bo'lsak, o'zimiz Oltiariq tumanida loyiha yangi amalga oshirdik. Toshkent yengil sanoat instituti o'qituvchilari bilan birga. Demak, ularda uncha ilmiy asoslangan, misol uchun bo'yoqli tarkibini hammamizga ma'lumki asosan chetdan olib kelgan genetika qo'shiladi. Qimmatga tushgan. Hayr, detalni gapirsam, shu asosan o'xshash va farqli vazifalarni bilasiz-a, tumanlar boshlash. Nima ekan asosiy vazifalaringiz? Asosiy vazifalar shu. 160 ming sonli prezident farmonida asosiy maqsad ko'rsatishlar ko'rsatib o'tilgan. Har bir tumandan sochin infratuzilmani sonini oshirib borish. Innovatsion faoliyatni shug'ullanayotgan korxonalar sonini ortirib borish, ilm fanga ajratilayotgan mablag'larni ortirib borish, maqsad ko'rsatishlarni 22-26 yillar ko'rsatish davomida to'liq bajarishni ta'minlash farmon asosida keyin hatto hududda amalga oshirayotgan loyihalarni bir-biriga integratsiya qilish asosida boshlandi. Siz aytgan misol Sirdaryoda ko'pgina Xitoy tajribasi olib kelindi u yerda. Sirdaryoda bizga bordi, metallurgiya sohasida bizda yangilik qilingani bor edi. Yaratilgan suvda metallarni quyish sohasi. Sirdaryoda bordi, bizda yangilik ko'rib turib, buni faqat sizlarga tatbiq qilsak bo'ladi degan narsani aytib turibdi. Vazdamakamiz Gruziya Tushunsonlar qarori bilan tanishsa, shunda startap loyihalarini tanlash va rejalashtirishga chegirilgan qanday bosqichlar bor? Agentlik tomonidan. Agentlik tomonidan birinchi shoralar Gruziya Tushunsonlar qaroriga asosan tanlov e'lon qilinadi. Tanlov Ministerstvo saytida e'lon qilingandan keyin shu tanlov shartlari asosida har bitta shaffof elektron ravishda topshiriladi hujjatlarni. Bunda loyiha pasporti shakllantiriladi. Loyiha pasporti shakllantirishda shu bugungi kunda dolzarbligi ahamiyati, qancha talab borligi, qanaqa xomashyolar ketadi, marketing talab bo'lganlar narsalar, ertadan keyin bozor sotuvi qancha sotib oladi. Har bitta undagi asos kunlardan to'liq hisobot beriladi.
loyiha pasportda shakllantirilgandan keyin elektronlashtirib topshirilgandan keyin to'rt bosqich o'tadi. Birinchisi energetik istiqomatdir. Unda albatta topshirgan keyingisi moliya ekspertizadan o'tadi. Moliya ekspertizada berilgan narxlar hisoblab chiqiladi. Keyingisi limitlarni kengashdan o'tadi. Bu yerda ta'limot keyingisi hayotdan o'tadi. Kengash hayotdan o'tadi. To'rt bosqichdan o'tadi. Hozir mas'uliyati cheklangan jamiyatda ishlaysizmi? Yo'q. Innovatsiya shubasi shuba mudir. Yo'q, parallel o'tib ishlaydi. U noto'g'ri shifoxonalar hozir ko'p turli tashkilotlar tushib qolyapti-ku. Hozir kecha to'g'ratib qo'ygan edi, hozir profilga kirib ko'rsak bo'ladi, do'stim. Chiqarib tashladi. O'sha emchilikda har sektorga tushib qolgan. Noto'g'ri tushib qolgan ekan shu. Ikkinchi qatorga qo'yib bering. Grant loyiha deganiga tushib qolgan ekan. Bizlarga aytmasdan turib, ularga reytingi bo'ladi. Ular reytingga olish uchun qancha oliy ma'lumot oldi? Birinchi Farg'ona vodiysidan Toshkentga ko'chib ketishiga to'g'ri keladi. Agar shu lavozim loyiha topsangiz. Albatta, o'z niyatimiz bor. O'g'li qizim o'zi diplomat universitetda o'qiydi. O'g'lim ham akademik litseyda o'qiydi. Shuning uchun hozir ko'chib kelishga o'zi xohlagan. Bu yerda sharoit bor. Kerak bor. Yani sizga bu qiyinchilik tug'dimi? Yo'q, hech qanday. Xohishni maqtab qo'yib kelyapti. Rahmat. Savollar bor. Normativ huquq hujjat loyihalar qaysi platformalarda ishlab chiqiladi? Lexis sohalarida asosiy. Yo'q, bu o'sha loyihalar o'tkazilgan. Eng loyihalar normativ huquq qabullangan qaror nimalar? Yangilar qaysi platforma orqali ishlab chiqiladi, joylashtiriladi, jarayonni ulash ketadi. Kelishim, huquqiy ekspertiza. Qanaqa platforma? Platforma. Normativ huquqiy hujjat ishlab chiqish ishtirok etganmiz. Albatta, lavozimiz mana birinchi o'rinda nimaga qo'yiladi? O'sha qo'yiqqa qo'yiladi o'sha. Qo'yiqqa qo'yasiz. Qo'yiqqa sayt etasiz. Jamoatchilik muhokamasi bor. Jamoatchilik muhokamasi deb qo'yiladi. Undan oldin ikkita bor. Jamoatchilik muhokamasi o'sha vazirliklar bilan umidda chiqilishi, ya'ni qonunosti hujjatlarimizga shu qonunda belgilab qo'yilgan qaysi qaysi hujjatlar normativ me'yorlar bajariladi shu narsalar kiradi asosiy. Prezident qarorlar qaysi qonunga kiradimi yoki qonunosti hujjatlari? Prezident qonun bo'yicha kiradi. Prezident qarori bor, prezident farmonlari bor. Shu qonunosti hujjatlarmi yoki qonun hujjatlari? Qonun hujjatlari. Qonun hujjatlari qonun kodeks konstitutsiya. Qonun osti prezident qarorlar, farmonlar, qarorlar, vazirlik buyruqlari, buyruqlar qonun osti hujjatlariga kiradi. Siz qabullangan qonunlar bo'lsa ekan, qonunlar. O'sha innovatsion holat to'g'risida 630 sonli qarorimiz ham. Qaysi qarorlar o'rni ishlab chiqish ishtirok etgan taklif bergansi, hududlar bo'yicha demoqchi bo'lgan, shu bilan kelishib. Beshinchi sabablar shaklini ortiq ma'lumot ko'tarilmadi. Innovatsiya tizimi uchun. Innovatsiya tizimi bo'yicha tushib aytish qabul qilingan o'sha shunga bo'yicha yaqinda 2-3 yil orasida qaysi qaror qabulga taklif berdingiz? O'zgarish qo'shimcha taklif bergan bo'lsa mumkin. 307 sonli qaror o'zgartirish kiritilgan berildi. Masalan, 2026 yilda O'zbekiston Respublikasi sertifikatni tasdiqlash to'g'risidagi qaysi qarorlarga qanday darajada bo'ladigan narsalar kiritilgan. Savol. Hurmatli nomzod, berilgan savollardan e'tirozingiz mavjudmi? Yo'q, tushunarli emas. Rahmat, sog' bo'ling. Katta rahmat, sog' bo'ling. O'zbekiston bitta yig'ilish bo'ldi, to'rtta. Rahmat, sog' bo'ling. Yig'ilgan. Xullas, qaysi yo'l bizga? Xo'p. Yo'l doraki.